Assalomu alaykum va rahmatulloh aziz arab tili o'quvchilari. Mana sizlar bilan Miftahul Arabiyya A1 o'qish va yozish kitobini ham yakunladik. Endi keyingi kitobimiz Miftahul Arabiyya A1 gapirish va eshitish bo'limiga. Bismillah, bu kitobimizni ham boshlab olamiz. PDF'ni va darsimizni lug'atlarini Yusuf Akademiya kanaliga joylab qo'ydik. Muqaddimalarni o'zingizlar o'qib olasizlar. Al-Wahdatul Ula. Birinchi bo'limimiz. Muhtaviyatul Wahda. Wahdamiz o'z ichiga olganki, fursatun saida. Ya'ni buni ma'nosi tanishganimdan xursandman degan ma'noda keladi. Al-ism, ism bu ism, al-balad ya'ni shahar, al-madina bu ham o'lka, shahar ma'nosida keladi. As-sakan yashash manzil, ibaratut tahiyyati wal vida ko'rishish va xayrlashish iboralari. Buldanun va jinsiyatun shaharlar va millatlar. Duvalun va avasimuha davlatlar va uning poytaxtlari. Al-jinsiyat millatlar, al-lugha lug'atlar. Fi hadhihi al-wahdati sawfa takunu qadiran ala an bu vahdada qodir bo'lasanki nimaga tadhkura ibaratut tahiyyati wal vada ya'ni ko'rishish va xayrlashish iboralarini zikr qilishga, ishlatish, gapirishga. Tu'arrifa bi ismika va laqabika. Ismingni va familiyani, laqabi familiya keladi. Familiyani tanishtirishga. Tazkura isma davlatika va madinatika. Davlating va shahringni ismini aytishga. Tazkura asma'a ba'di duwali va avasimuha. Ba'zi davlatlar va ularning poytaxtlarini aytishga. Tu'arrif bi makani sakanika. Sen yashab turgan makoningni tanishtirishga. Tazkura jinsiyataka va lug'ataka. Millating va tilingni aytishga qodir bo'lar ekanmiz. Demak, bu vahdani o'qib chiqqanimizdan keyin. At-tahiyat va ta'arruf ya'ni salomlashish va tanishish. Fursatun sa'idatun tanishganimdan xursandman. Al-mufradat birliklar. Unzur ila kalimatil atiya thumma istami' va karrir. Quyidagi kalimalarga qara, so'ngra eshit va takrorla. Hozir biz buni eshitamiz. انظر إلى الكلمات الآتية ثم استمع وكرر. اسم دولة مدينة Xo'p, bularni eshitdik. Endi o'zingizlar takrorlaysizlar. Ya'ni bu so'zlarning aytilishdagi holati qandayligini bilishligimiz uchun kerak bo'ladi. Keyingisi at-tahiyat va ta'arruf. Istami' va aqra. Lahizit tarakib al-atiya. Eshiting va o'qing. Quyidagi tarkiblarni mulohaza qiling, ya'ni jumlalarni. Xo'p, buni ham bir eshitib chiqamiz. Demak, bu 1-2. استمع واقرأ. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي مازن. وأنت ما اسمك؟ اسمي حسام. من أين أنت؟ أنا من المغرب. ومن أين أنت؟ أنا من سوريا. فرصة سعيدة يا مازن. وأنا أيضا. Demak, eshitib bo'ldik. Mazin va Husamning quyidagi dialogini. Endi bu tomonida quyidagi tarkiblarni mulohaza qiling deyilgan muzakkar muannas. Kayfa haluka muzakkar uchun bixoyr alhamdulillah javob bo'ladi. Endi muannasda bo'lsa kayfa haluki bixoyr alhamdulillah javob bo'ladi. Bu yerdagi farqi nimada? Oxiridagi qo'shimchada haluka ka muzakkar uchun, haluki bo'lgandagi ki muannas uchun. Masmuka ismi Mazin, masmuki ismi Nur. Bunda ham ka ki. Endi min ayna anta sen qayerdansan? Ana minal mag'rib men g'arbdanman. Muannas uchun bo'lsa min ayna anti
ana min Lubnan. Men Lubnandanman. Muzakkarga aytilganda, muzakkar jinsidagiga aytilganda anta bilan ishlatiladi. Muannas bo'ladigan bo'lsa anti bo'ladi. Fursatun sa'idatun va ana aydon, fursatun sa'idatun va ana aydon. Ya'ni tanishganimdan xursandman va men ham. Pastidagi muannas qismi ham xuddi shunday. Tabadali tarakib as-sabiqata ma'a zamilak. Ya'ni yuqorida o'tgan tarkibni zamilak so'zi bu yerda hozir ko'p ma'nolarni anglatadi. Kursdosh, hamkasb, sinfdosh, bir ishingizga oid bo'lgan, ya'ni sizning sherigingiz. Mathilil hiwara as-sabiqa ma'a zamilak. Ya'ni o'sha sheriging bilan o'tgangi hivardek misol keltir. Ya'ni ikki kishi gaplashasizlar. Bu kitoblarni sherik bilan o'qiganlik albatta afzal bo'ladi. As-sakan, turar joy. Lahizi tarakib al-atiya. Quyidagi iboralarni mulohaza qiling. Ayna taskunu ya Muhammad? Ey Muhammad, qayerda yashaysan? Askunu fi madinati Jidda. Jidda shahrida yashayman. Ayna taskunina ya Kubra? Ey Kubra, qayerda yashaysan? Askunu fi madinati Istanbul. Istanbul shahrida yashayman. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, tepasi muzakkar uchun, pasti bo'lsa muannas uchun yozilgan ekan. Farqlari: taskunu yashaysan, sen bir erkak, taskunina bo'lsa yashaysan, sen bir ayol. Askunu bo'lganda esa farqi yo'q. Bu qoidalarni sarf ilmi kitobi orqali bilinadi. Sarf ilmini bilgan o'quvchi inshaalloh bu borada qiyinchilik tug'dirmaydi. Tabada tarakib as-sabiqata ma'a zamilak. Ya'ni sheriging bilan birga o'tgan tarkiblarni almash. Bu degani ikki kishi birga o'zaro suhbat qilinglar, dialog qilinglar degani. Istami' thumma imla'il jadwal al-atiya bil ma'lumatil munasaba. Ya'ni munosib ma'lumotlar bilan quyidagi jadvalni to'ldiring deyilyapti. Avval nima ekan? Istami' eshittirganmiz. استمع ثم املأ الجدول الآتي بالمعلومات المناسبة. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ بخير الحمد لله. وأنت؟ الحمد لله. ما اسمك؟ اسمي أحمد. وأنت ما اسمك؟ اسمي ريم. من أين أنت؟ أنا من سوريا. أهلا بك سيد أحمد. أهلا بك آنسة ريم. ومن أين أنت؟ أنا من مصر وأسكن في مدينة اسطنبول. وأنت أين تسكن؟ أسكن في مدينة دمشق. فرصة سعيدة سيد أحمد. وأنا أيضا. Demak, eshitib bo'ldik. Quyidagi bo'sh joylarga mana bu suhbatda aytilgan so'zlarni qo'yib chiqamiz. Ya'ni Ahmad bilan dialog qilgan shaxsning ismi nima? Ahmad qayerdan? O'sha Ahmad bilan dialog qilgan shaxs qayerdan va qayerda yashaydi? Shularni yozib chiqamiz. Bir marta eshitasizlar, tushunasizlar, tarjima qilasizlar. Agar mana bu konversiyalarga javob topolmaysizlar, yana bir eshitishingiz mumkin. Hop, istami' marratan ukhra thumma rattibil jumalal atiya. Yana bir bor eshit, so'ngra quyidagi jumlalarni tartib bilan joylashtir. Hop, hozir biz yana bir bor eshitamiz. Tartib bilan, ya'ni aytilish tartibi bilan so'zlarni, mana bu jumlalarni joylashtiramiz. Hozir bu yerda aralashtirib yuborilgan. Hop, eshitib ko'ramiz. استمع مرة أخرى ثم رتب الجمل الآتية. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ بخير الحمد لله. وأنت؟ الحمد لله. ما اسمك؟ اسمي أحمد. وأنت ما اسمك؟ اسمي ريم. من أين أنت؟ أنا من سوريا. أهلا بك سيد أحمد. أهلا بك آنسة ريم. ومن أين أنت؟
أنا من مصر وأسكن في مدينة اسطنبول. وأنت أين تسكن؟ أسكن في مدينة دمشق. فرصة سعيدة سيد أحمد. وأنا أيضا. Hop, eshitib bo'ldik-a buni. Endi raqamlab chiqsak bo'ladi. Mana bu dumaloqchalarga. Birinchi qaysi biri aytildi, undan keyin qaysi biri aytildi. Mana shu holatda. Keyingisi ibaratut tahiyyat val vida. Salomlashish va xayrlashish iboralari. Ibaratut tahiyya. Salomlashish iboralari. Unzur vastami' thumma karrir al-ibarat al-atiya ma'a zamilak. Qara, eshit, so'ngra quyidagi iboralarni sheriging bilan takrorla. At-tahiyat, ya'ni salomlashishga doir bo'lgan lug'atlar. Hozir buni eshitib chiqamiz. انظر واستمع ثم كرر العبارات الآتية مع زميلك. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا. أهلا وسهلا. صباح الخير. صباح النور. مساء الخير. مساء النور. Hop, buni eshitdik. Endi keyingisi unzur vastami' thumma karrir al-ibarat al-atiya ma'a zamilak. Qarang, eshiting va quyidagi iboralarni do'stingiz bilan, ya'ni sherigingiz bilan yana takrorlang. Endi bu qaysi ibaratul vida? Xayrlashish iboralari. Buni ham eshitib chiqamiz. انظر واستمع ثم كرر العبارات الآتية مع زميلك. إلى اللقاء. مع السلامة. ليلة سعيدة. شكرا. أراك لاحقا إن شاء الله. Buni ham eshitdik. Keyingisi iqrol ibaratil atiya thumma istami' waktubil javab al munasiba lil ibaratil atiya. Quyidagi iboralarni o'qing, so'ngra eshiting va quyidagi iboralar uchun munosib javobni yozing. Demak, buni o'qiymiz va unga munosib bo'lgan javobni yozamiz. اقرأ العبارات الآتية ثم استمع واكتب الجواب المناسب للعبارات الآتية. مع السلامة. إن شاء الله. شكرا. مساء النور. صباح النور. وعليكم السلام. أهلا وسهلا. مساء الخير. Hozirgi so'zlardan eng mosin 4 tasini mana bularni qarshi yozib chiqamiz. Endi keyingisi tabaddala tarakibas sabiqat ma'a zamilak. Do'sting bilan quyidagi o'tgan tarkiblarni almashtir, ya'ni o'zaro dialog qil deyilyapti. At-tarakib, lahiz at-tarakib al-atiya. Quyidagi tarkiblarni mulohaza qiling. As-sual, al-javob. As-sual, kayfa haluka? Ya'ni anta muzakkarga bo'lyapti. Bi khayr alhamdulillah. Kayfa haluki? Anti muannasga bo'lyapti. Bi khayr alhamdulillah. Masmuka? Anta muzakkar. Ismi ansa, ana muzakkar. Masmuki anti muannas. Ismi rawiya, ana muannas. Min ayna anta? Ana min Lubnan. Min ayna anti? Ana min Misr. Ayna taskunu? Askunu fi Beyrut. Ayna taskunina? Askunu fil Qohira. Demak, bitta muzakkar, bitta muannas holatida ketgan. Lahizal fi'la askunu fil amsilatil atiya. Quyidagi misollardagi askunu fe'lini mulohaza qiling. Ana, anta, anti. Men, sen bir erkak va sen bir ayoldagi fe'llarda o'zgarishi.
Men bo'ladiganda askunu fi Dimashqo, Damashqda yashayman. Endi sen bir erkak bo'lganda taskunu fi Istanbul, sen Istanbulda yashaysan. Endi sen bir ayol bo'lganda taskunina fil Qohira, sen Qohirada yashaysan. Demak, bu ayol kishiga nisbatan. Askunu fi makan, ya'ni bu jumlamizning formulasi. Askunu qo'yamiz va fi ni qo'yamiz va o'sha biz yashayotgan makonni qo'yamiz. Askunu fi O'zbekiston, men O'zbekistonda yashayman, shu kabi. Lahizil fi'l askun. Askunu fe'lini endi mana bu huvaga qo'shilganda ham mulohaza qiling. Ana askunu, anta taskunu, anti taskunina, huwa yaskunu, hiya taskunu. Bu yuqorida aytganimizdek o'sha asosan sarf ilmiga oid bo'lgan bilimlar jamlanmasi. Imla'il jadval al-atiya kama fil misal. Quyidagi jadvalni to'ldiring, xuddi misoldagidek. Ya'ni ana ismi, anta ismuka, anti ismuki, huwa ismuha. Huwaga ismuhu bo'ladi. Hiya bo'lsa ismuha bo'ladi. Endi balad bu shahar degani men, baladi meni shahrim. Anta baladuka seni shahring, anti baladuki sen ayolni shahring, huwa baladuhu, hiya baladuha, shu kabi bo'ladi. Fe'lni qo'shimchalari boshqa bo'ladi. Fe'l o'z holati bilan o'zgaradi. Mana bu ismga qo'shimcha qo'shilganda ka, ki bo'lib qo'shiladi. Endi uktubu sualil munasiba lil ijabati al-atiya va tabadalaha ma'a zamilak. Quyidagi javoblar uchun munosib savolni yozing va sherigingiz bilan almashing. As-sual, bunga o'zimiz yozamiz. Al-javob ismuhu Suhayl. Demak, nima bo'lyapti? Uni ismi Suhayl bo'lyapti. Demak, nima berishimiz kerak bu yerga? Uni ismi nima deyishimiz kerak. Isming nima emas, masmuka emas. Uni ismi nima? Masmuhu bo'lishlik kerak. Keyin esa taskunu fi Bag'dod. Bag'dodda yashaysan yoki yashaydi u bir ayol bo'lyapti. Savolni yozamiz. Ana minal Jazair. Men Jazoirdanman. Sen qayerdansan desa, ana minal Jazair. O'shani arabchasiga yozamiz. Hiya min Amerika. U Amerikadan. Sil bayna ad-damir va as-sual al-munasib lahu. Zamirni orasini bog'la va u uchun munosib savolni yoz. Anti masmuka, anta masmuha, huwa masmuki, ya masmuhu. Hozir bular bir-biridan aralashtirib yuborilgan. Biz bularni chiziq tortib to'g'rilashligimiz kerak. Masalan, anti masmuki. Muhimmatun muhaddasa. Muhim so'zlashuv. الطالب الأول birinchi talaba يقرأ المعلومات الآتية عن محمود. Birinchi talaba Mahmud haqidagi quyidagi ma'lumotlarni o'qiydi. الطالب الثاني يقرأ المعلومات الآتية عن راوية. Va u rawiya haqidagi ma'lumotlarni o'qiydi. يخبر كل من الطالبين زميله المعلومات التي قرأها كما في المثال. Bu umumiy jamoaviy bo'lib ishlaydigan bo'limimiz ekan. Xo'p, xabar beradiki, barcha talabalar, ya'ni o'sha zamil do'stlariga ma'lumotlarni, qanday ma'lumotlar? Qara'a kama fil misal, misolda o'qiganidek. Ismuhu, laqabuhu, ya'ni rawiya, Mahmud bularni qo'yib chiqilar ekan. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat. Mana bu darsimiz ichida chiqqan yangi lug'atlarni Yusuf Akademiy Telegram kanalimizga joylab qo'ydik. U yerdan bemalol lug'atlarni ko'rib, o'zbekchalariga o'zingizlar o'girib olishinglar mumkin mana bu joyda. Chunki hozir lug'atini alohida aytib o'tib ketib qolsak, darsimiz cho'zilib ketib qoladi. Va mana bu vazifalardagi tushunmovchiliklar bo'lsa yoki javobiga qiynalsanglar, o'sha Telegram kanalimizda izohlar bo'limiga yozib qoldiringlar. Inshaalloh biz albatta yordam beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ma'assalama, ila liqo.